Xotin qizlar bandligini ta'minlash va ularning doimiy daromad manbayiga ega bo'lishlari uchun joriy etilgan yangi tizim. Ayollar daftari bugungi kunda ijtimoiy, iqtisodiy, huquqiy va psixologik qo'llab-quvvatlashga muhtoj, bilim va kasb o'rganishga ehtiyoji va ishtiyoqi bor xotin-qizlar muammolarini hal etishga xizmat qilmoqda. Ayollarni ish bilan ta'minlash maqsadida O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan tashkil etilgan yengil konstruksiyali go'zallik salonlari bepul, beg'araz tarzda Jizzax va Samarqand viloyatlarining chekka hududlariga yetkazib berildi. Endilikda respublikamizning eng olis nuqtalariga 50 dona xuddi shunday go'zallik salonlari yetkazib beriladi. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasining ko'chma go'zallik salonlari Jizzax viloyatining chekka qishloqlariga yetib keldi. To'rtta shunday salonlardan biri viloyat markazidan 130 km olisdagi Baxmal tumani markazidan esa 70 km uzoqlikdagi Muzbuloq qishloq fuqarolar yig'iniga o'rnatildi. 4600 nafar aholi istiqomat qilayotgan hudud ayollari shu paytga qadar 35 km masofaga borib, bu kabi xizmatlardan foydalanishardi. Endilikda ular zamonaviy go'zallik saloniga ega bo'lishdi. Sharoitlari yaxshi, yorug', shinam. Endilikda mahallamizga, xotin-qizlarimizga chiroyli xizmat ko'rsatamiz degan umiddaman. Ishga joylashdim, bundan men xursandman. Mana shu yerda yaxshi ishlab, xizmat qilamiz degan umiddamiz. Chekka hududdagi bu yaxshi yangilik tez ovoza bo'ldi. Go'zallik saloni ilk kundayoq mijozlar bilan gavjumlashdi. Endilikda bu yerda to'y va quvonchli kunlarda xizmat ko'rsatuvchilarning qo'li qo'liga tegmaydi. Muzbuloq mahalla fuqarolar yig'inimizga shunday zamonaviy ko'chma go'zallik saloni olib kelib qurildi. Biz bundan juda ham mamnunmiz. Xotin-qizlarimiz o'zida yo'q xursand. Bizning ayollarimiz bunday go'zallik salonidan bahramand bo'lishga har birtasi haqli deb o'ylayman. Ayollar daftaridagi xotin-qizlarimizni go'zallik saloniga ishga oldik. Ko'chma go'zallik salonimiz sharoitlari bilan tanishib chiqdik. Hamma sharoitlari yaxshi, bizga ma'qul bo'ldi. Samarqand viloyatida ayollar daftariga kiritilgan xotin-qizlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularga zarur yordamlar ko'rsatish borasida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Viloyatning chekka hududlaridan ayollar daftariga kiritilgan xotin-qizlar Toshkentdagi Ishga Marhamat tumani markazida sartaroshlik sirlarini bepul o'rganib kelishdi. Ishsiz bo'lganim uchun ayollar daftariga kiritildim. Toshkentga mono markazga borib o'qib keldim. Soch kesish bilan shular qo'limdan kelar edi. Shunaqa go'zallik saloni qishlog'imizda yo'q edi. Ochib berdilar. Kelajakda yana kengaytirib, ishimizni davom ettirmoqchiman. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan viloyatning Nurobod, Qo'shrabot, Paxtachi va Kattaqo'rg'on tumani mahallalariga ko'chma konstruksiyali to'liq jihozlangan go'zallik salonlari yetkazildi. Xuddi shunday yengil konstruksiyali go'zallik saloni Nurobod tumanidagi Tepaqul mahallasi aholisiga ham taqdim etildi. Taqdimot marosimida so'zga chiqqanlar bugun yurtimizda xotin-qizlarga e'tibor, ularga yaratib berilayotgan shart-sharoitlar haqida to'xtalib, bu boradagi amaliy natijalar xotin-qizlar rozligini oshirishga xizmat qilayotganini alohida ta'kidladilar. Nurobod tumanining olis qishloqlaridan biri bo'lgan Tepaqul qishlog'imizda xotin-qizlarimiz uchun bugun ajoyib bayram. Bu ayollar uchun qulay imkoniyat bo'ldi. Qishlog'imizda bunaqa sharoitlar yo'q edi. Endi yangi-yangi, masalan, go'zallik saloni, do'konlar kirib kelyapti. Eng muhimi, mahallalardagi ishsiz xotin-qizlar endilikda doimiy ish o'rniga ega bo'lishdi. Ayollar daftaridagi xotin-qizlar bandligini ta'minlashga xizmat qilayotgan go'zallik salonlari faoliyati yurtimiz ayollarini behad quvontirmoqda.